Rossiyada 2017-yil birinchi oktyabr holatiga ko'ra mehnat patenti bilan 925 ming o'zbekistonlik ishlamoqda. Bu haqda Rossiya Ichki ishlar vazirligi iqtibos keltirgan holda Jahon axborot agentligi xabar berdi. Bundan tashqari 21 mingdan ko'proq o'zbekistonlik yoshlar Rossiya oliy ta'lim muassasalarida tahsil olmoqdalar. O'tgan haftada O'zbekiston va Rossiya yoshlar ittifoqlari qo'shma loyihalarni amalga oshirish haqidagi memorandumni imzolashgandi. Tomonlar O'zbekistonda 2-chi O'zbekiston-Rossiya yoshlar forumini o'tkazishmoqchi va O'zbekiston-Rossiya yoshlar biznes inkubatorini ochishmoqchi. Oktyabrda Moskva Dumasida birinchi o'qishda muhojirlar uchun mehnat patentining narxini 7%ga 4,5 ming rublgacha oshirish loyihasi ma'qullangandi. Hozirgi vaqtda mehnat patenti narxi 4,10 dan 2 ming rubl turadi. Yangi narxlar 2018-yildan joriy qilinadi.